Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun navoiyshunoslik fanidan sharq adabiyotida sharh yozish an'anasi degan mavzu bilan tanishib o'tamiz. Demak, dastlab ma'ruzamiz uchun kerak bo'lgan adabiyotlarni ta'kidlab o'taman. Bu Alisher Navoiy asarlarining 20 jildligining, demak 7-jildidan boshlab Hamza dostonlari boshlangan. Mana shu Hamza dostonlari kiradi. Bundan tashqari, mana aytishimiz mumkin, professor Ramjiray Vohidovni Navoiy va ilohiyot nomli kitoblarini yoki bo'lmasam Dilorom Salohiyni Mutafakkir va Mumtoz she'riyat nomli kitoblarini aytishimiz mumkin. Hamda Maqsud Shayxzodani o'sha 6 jildlik asarlar to'plamining 4-jildida bevosita Hazrat Navoiy ijodi bilan bog'liq tadqiqotlari o'rin olganki, mana shu adabiyotlar demak bizni ma'ruzamiz uchun yoki sizning amaliy mashg'ulot, seminar mashg'ulotlaringiz uchun kerakli bo'lgan adabiyotlar hisoblanadi. Xo'p, ma'ruzamizda qo'yiladigan asosiy masalalar quyidagilardan iborat. Birinchi, sharh, tafsir, ta'vil, talqin tushunchalarga izoh beramiz. Ikkinchi o'rinda Navoiy asarlari va ularga yozilgan sharhlar bilan bog'liq fikrlar hamda Hamza dostonlarini sharhli o'qish uchun tavsiyalarimizni aytib o'tamiz. Xo'p, mana siz bilasizki, sharq adabiyotida sharh yozish an'anasi juda qadimiy tarixga ega. Xo'p, nima uchun sharq adabiyotida badiiy asarlarga, hattoki ilmiy asarlarga ham sharh yozilgan? Buni sababi nima degan savol tug'ilishi tabiiy. Mana e'tibor bering, Bedil asarlariga, ayniqsa Jaloliddin Rumiy asarlariga shu darajada ko'p tafsirlar, tahlillar, talqinlar yozilganki, ularni bir joyga yig'sak, Jaloliddin Rumiy asarlaridan bir necha barobar ko'p asarlar yuzaga keladi. Yoki Bedil asarlarni yoki Hazrat Navoiy asarlariga ham shunday sharh yozilgan, juda ko'p sharhlar yozilganki, bular sharq adabiyotining asosiy sababi, sharq adabiyotida so'zning qudratiga yuksak baho berilgan. So'z ulug'langan. So'z bu ilohiy qudrat sifatida yuborilgan, mo'jiza sifatida qaraganlarki, shuning uchun ham sharq adabiyotida yaratilgan badiiy asarlarga, ilmiy asarlarga sharhlar yozilgan. Mana ilmiy sharhlar sifatida aytishimiz mumkinki, biz o'sha Aristotelning buyuk poetika asariga, ritorika asarlariga juda ko'p sharhlar yozilgan va buni biz Farobiy misolida yoki Ibn Sino misolida ko'rishimiz mumkin. Shu uchun ham sharq adabiyotida sharh yozish bu an'ana tusini olganligini ko'rishimiz mumkin. Bunday misollarni juda ko'p keltirib o'tishimiz mumkin. Xo'p, sharh nima degan savolga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana sharhni bir shakli sifatida umuman biz o'sha urf odatlarimizda ham ko'rishimiz mumkin. Mana gapi gashtaklarda, Navoiyxonlik, Bedilxonlik kechalarida bevosita o'sha sharh san'atiga e'tibor berilganligini ko'rishimiz mumkin. Endi lug'atlarda turlicha izohlar berilganligini ko'rishimiz mumkin. Ular izohlar hammasi bir-biriga juda yaqin ekanligini ko'rishimiz mumkin. Sharh so'zi arabcha so'z bo'lib, demak ochish, bayon qilish, oshkor qilish degan ma'noni bildiradi. E'tibor bering, bayon qilish, oshkor etish, ochish, demak so'zning qavatida yotgan ma'noga izoh beradi sharh. Ya'ni chunki mumtoz adabiyot, sharq adabiyoti bu ramzu majozlarga ko'milgan adabiyot ekanligini biz esdan chiqarmasligimiz kerak. Shu nuqtai nazardan sharq adabiyotida sharh san'atiga katta e'tibor berilgan. Endi mana biz sharh so'zi bilan birgalikda tafsir atamasini ham qo'llaymiz. Tafsir nima degan ma'noni bildiradi? Mana juda ko'p olimlarimiz mana shu tafsir so'ziga izoh berganlar va ana shu izohlar ko'proq ular ham bir-biriga yaqin ekanligini ko'rishimiz mumkin. Mana Qori Rahmatulloh degan diniy bilimlari bor bo'lgan bir olimimiz barcha manbalarda o'sha tafsir so'ziga berilgan izohlarni o'rganib chiqadilar. Va aytiladi, tafsir shunday ilmki, bu bilan Qur'on lafzlarining qanday nutq qilinishi,
u so'zlar nimaga dalolat qilinishi, har bir so'z va jumlaning hukmlari, jumlaning o'zida bevosita tushuniladigan ma'no, shuningdek nosix va mansux oyatlar, oyatlarning nozil bo'lish sabablari hamda tarixiy qissalardan ko'zlangan maqsadlar o'rganiladi degan ta'rifni beradilar. Endi mana e'tibor bering, mana o'sha islomshunos olim, juda ko'p adabiyotlar yozib qoldirilgan Imom Az-Zamaxshariyning tafsir so'ziga beradigan izohlariga e'tibor beraylik. Tafsir shunday ilmki, bu bilan Alloh taoloning o'z payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallamga nozil qilingan kitobni, uning ma'nolarini, shariat va amallarni va bandalar ustidan Allohning hukmi o'rganiladi. Juda chiroyli ta'rif berilgan, juda sodda, oddiy qilib berilganki, demak biz tafsir ilmi deganda bevosita o'sha ilohiy kitobga berilgan, ilohiy kitobning oyatlari, suralarga berilgan tafsirlarni, sharhlarni tushunamiz. Xuddi shunday sharhni mukammal bajargan olimlardan biri Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hisoblanadilar. U kishi mana qo'limda turibdi, Ta'sir Hilol nomli 6 jilddan iborat katta hajmli kitoblari borki, bu bevosita nomidan ham ko'rinib turibdi, Tafsiri Hilol. Demak, Qur'on oyatlarining sharhlangan shakli ekanligini ko'rishimiz mumkin. Demak, bu ham sharq adabiyotida sharhning bir ko'rinishi sifatida baholangan deyishimiz mumkin. Endi ma'lumki adabiyot so'z san'ati. Sharqda boya aytdik, so'zga juda katta baho berilgan, ilohiy qudrat sifatida baholanganligini asosiy sababi ham Qur'onda aytilgan. Chunki butun olamlarning yaratilishi birgina o'sha so'z, ya'ni bo'l so'zi orqali bo'lindi. Shuning uchun ham demak, mana shu sharqda sharh yozish an'anasi o'sha so'zning qudrati tufayli ekanligini biz, hurmatli talabalar, esdan chiqarmasligimiz kerak. Endi sharqda so'zning ma'no qirralarining boyligi bilan bog'liq ekanligi bu o'sha sharh san'atining yuzaga kelishining asosiy sababi ekanligini isbotlashimiz kerak. Endi mana adabiyot bu badiiy so'z san'ati. Badiyat esa bevosita o'sha badiiy vositalar orqali amalga oshiriladi. Mana sharqda bir so'zning bir necha ma'noga ega ekanligi bilan bog'liq fikrni biz o'sha Bedilni bir ruboiysiga yozilgan 99 sharhdan ham bilishimiz mumkin. Mana olimlar Bedilning 4 misradan iborat bir ruboiysiga 99 shoir sharh yozgan ekanki, Bedil nazarda tutgan fikr 100-fikr bo'lib chiqqan. Qarangki, demak bu o'sha so'zning qudrati, so'z tagida, so'z ostida yotgan ma'no qirralarining kengligi bilan bog'liq. Shu nuqtai nazardan mana biz sharh, tafsir va ta'vil atamasini ham qo'llaymiz. Xo'p, ta'vil nima degan savolga mana shu Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf javob beradilarki, bu biror bir so'z yoki tushunchani sirtqi ma'nodan boshqa ma'noga ko'chirish degan ma'noni ifodalaydi deb o'sha kitoblarda aytib o'tdi. Xo'p, buni tafsirdan nima farq bor? Tafsir sharhlaydi, lekin ta'vil esa bir ma'noni bir necha ma'noda qo'llanishi ekanligini biz tushunib yetishimiz kerak. Va u kishi o'sha Layl surasidan bittagina so'zni, ya'ni go'zal so'zni keltiradilarki, go'zal so'zni bir necha ma'noda tushuntiradilar. Ya'niki go'zal axloq, demak o'sha ta'vil so'zidagi oyatdagi go'zal so'zi hammasiga to'g'ri keladi. Bu xuddi badiiy adabiyotdagi ilhom san'atiga o'xshab ketadi. Ya'ni go'zal millat, go'zal islom, go'zal oqibat, go'zal jannat kabi tushunchalarga to'g'ri kelishini aytib o'tadilarki, bu ta'vil tushunchasining asosiy xususiyati hisoblanadi. Endi ta'kidlash kerakki, mumtoz adabiyotda so'z qavatlaridagi ma'no shu darajada ko'pki, umuman badiiy kashfiyot darajasiga ko'tarilganligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Hurmatli talabalar, mana bu sharh, ta'vil, tafsir kabi
atamalar o'tmishda qo'llangan bo'lsa, bugun biz zamonaviy adabiyotshunoslikda uning boshqa shakllarni tahlil, talqin kabi atamalar bilan ishlatayotganligimizni ko'rishimiz mumkin. Mana deylik, adabiyotshunos, tasavvufshunos Najmiddin Komilov sharhlarni ikkiga ajratganligini, oddiy sharhlar va murakkab sharhlarga ajratganliklarini ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam o'sha Nusratullo Jumaxo'jayev esa Alisher Navoiy lirikasi misolida Alisher Navoiy ijodidagi talqinlarni uchga ajratadi. Ommaviy talqin, ilmiy talqin, qomusiy talqin. Deylik, ommaviy talqin bu butun jamiyat uchun, jamiyat a'zolari, mutaxassis bo'lmagan shaxslarga ham taalluqli bo'lgan talqin bu ommaviy talqin. Ya'ni ommaviy gazeta, jurnallarda deylik Navoiy g'azallarining talqin bilan bog'liq fikrlar aytiladi. Demak, bu ommaviy talqinga xos bo'lgan xususiyat ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Ilmiy talqin esa bevosita mutaxassis tomonidan mutaxassislarga mo'ljallangan talqin ekanligini, qomusiy talqin esa har ikkala, ya'niki ommaviy hamda ilmiy tahlilni o'zida mujassamlashtirgan qomusiy talqin ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Endi mavzumiz juda keng. Mana badiiy asarlarni sharhli o'qishda e'tibor beriladigan jihat mana bugun qaysilar ekanligiga e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki bugungi o'quvchi, bugungi talaba mumtoz adabiyotdan ancha uzoqlashib boryapti. Buni oldini olish uchun albatta ma'lum bir chora-tadbirlarni biz yoki siz bo'lajak filologlar albatta ko'rishingiz kerak. Xo'p, badiiy asarning tahlilini 3 bosqichda amalga oshiriladi. Bular qaysilar? Matnni o'qish. Birinchisi, matnni o'qish, ya'ni tahlil etilgan asar matni o'rganiladi, muammolari belgilab olinadi. Ikkinchi, badiiy tahlil amalga oshiriladi. Bunda matnning badiiyati, asar tili, timsollar olami, qahramonlar ruhiyati yoki bo'lmasam qo'llangan badiiy tasviriy vositalari o'rganiladi. Uchinchi bosqich esa xulosalash bosqichi. Tahlil natijalarida kelingan xulosalar umumlashtiriladi. Umuman bugun biz mumtoz adabiyotni sharhli o'qish orqali, ayniqsa Navoiy asarlari mag'zida yotgan g'oyalarni, shoir mahoratini yoki o'sha badiiyatini albatta anglab yetamiz. Biz buni bugun badiiy asarlarni, ayniqsa mumtoz asarlarni shu yuzaki qarash bilan uning ma'no qavatlaridagi ma'nolarni, muallifni mahoratini albatta anglab yeta olmaymiz. Buni biz filolog sifatida to'g'ri tushunishimiz va faoliyatimizda shu jihatlarga albatta e'tibor berishimiz kerak. Mana biz bugungi bu o'quv jarayonimizda bevosita Hazrat Navoiyni o'sha dostonlarini sharhlash o'qishni nazarda tutamiz. Xo'p, mana lirik asarlar bilan epik janrdagi asarlarning tahlili, talqini bir-biridan tubdan farq qiladi. Chunki lirik asarda birgina muallifning yoki lirik qahramonning menligi yotadi. Epik asarlarda yoki epik asarlarda voqealar, qahramonlar ruhiyati, voqea hodisalar yotadiki, bunday asarlarda, ya'ni epik asarlarni sharhli o'qishda albatta ularni janriga ham e'tibor berishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan mana Hamsa dostonlarini o'qishda e'tibor beradigan jihatlar qaysilar degan savol tug'iladiki, har qanday badiiy matnni tahlil qilishdagi birinchi bosqich uni ifodali o'qishdan boshlanadi. Ifodali o'qish matnni mag'zini chaqishdan boshlanadi. Shundagina keyingi bosqichga o'tishimiz mumkin. Deylik, mana Hamsa bu epik turga mansub. Unda ma'lum bir voqea hodisalar tasvirlanadi. Shuning uchun doston tahlili yoki uni sharhli o'qishda lirik tur tahlilda qo'llanadigan usul mos kelmasligi mumkin. Agar biz g'azalda ma'lum bir baytlar yoki bir nechta baytlarni bir-biriga bog'lab tahlil qilsak, epik turda Hamsa dostonlarini tahlil qilayotgan paytimizda bir necha baytlar yoki deylik o'sha boblarni strukturasidan kelib chiqib albatta tahlil qilishimiz kerak bo'ladi.
Endi mana biz Xamsa dostonlarini sharhli o'qishda e'tibor beradigan yana bir jihatimiz, mana Xamsa dostonlarining barchasida boblarga nasriy sarlavhalar yozilgan. Bu nasriy sarlavhalar albatta o'sha bobning mundarajasi bilan bog'liq. Ya'ni qisqagina aytganda, bobda ko'tarilgan masalalar asarning o'sha nasriy sarlavhalarida o'zining aksini topgan. Demak, nasriy sarlavha va nasriy sarlavhaning o'sha bob mundarajasi bilan bog'lab, qiyoslab o'rganish albatta zarur deb o'ylayman. Endi Navoiy asarlarining o'sha Navoiy asarlarining sharhli o'qishda bizga qo'l keladigan eng asosiy manba bu Alisher Navoiy asarlarining tabdil matnlari hisoblanadi. To'g'ri, biz filolog sifatida badiiy matnni o'zidan o'qib, asliyatdan o'qib, mavzuni tushunishga, badiiy matnni tushunishga harakat qilamiz, lekin bugungi kitobxon, bugungi o'quvchi uni asliyatdan o'qib tushuna olmaydi. Shu nuqtai nazardan tabdil matnlar ham mumtoz matnlarni o'rganish uchun albatta qo'l keladi deb o'ylayman. Shuning uchun ham demak mana yana e'tibor berish kerak bo'lgan jihatlardan asarni albatta o'sha lirik epik asarlarni, Xamsa dostonlarini o'rganish paytida lug'atlar bilan ishlashimiz, tasavvufiy lug'atlar bilan ishlashimiz, chunki ularda juda ko'p tasavvufiy terminlar borligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Chunki Navoiy tili juda murakkab. Bugungi o'quvchi uni hazm qilish uchun albatta birinchi o'sha ifodali o'qish, matn bilan tanishishdan tashqari ikkinchi qadamimiz biz lug'atlar bilan ishlashimiz kerak. Ana shundagina biz asta-sekinlik bilan Navoiyni har bir so'zi, har bir baytini sharhli o'qib, uning tag ma'nosiga yetishimiz kerak. Endi Navoiy asarlarini, Xamsa dostonlarini sharhli o'qitishda e'tibor beradigan yana bir muhim jihatimiz, asarda juda ko'p badiiy vositalar qo'llangan. Ana shu badiiy vositalarning o'sha asar badiyatidagi o'rnini ko'rsatish bilan birga o'sha nasriy bayonini tuzish, muallifning mahoratini tahlil qilish albatta sharhli o'qishda bizga yordam beradigan asosiy misollar hisoblanadi. Albatta Alisher Navoiy asarlarining mukammal tahlil va talqin amalga oshirish uchun albatta Navoiyning hayoti, ijodini chuqur bilish kerak. Chunki har qanday asar muallifning qalb qo'ridan o'sha qog'ozga tushganligini esdan chiqarmasligimiz kerak. U muallifning o'sha shaxsiy dunyoqarashi, mulohazalari va tafakkuri bilan bog'liq bo'lganligi uchun biz har qanday sharhda muallifni esdan chiqarmasligimiz kerak. Shuning uchun ham hayoti, ijodi bilan bog'liq fikrlar biz o'qiyotgan Navoiyni har qanday asarini tahlil qilishda va sharhli o'qishda bizda o'sha asosiy omil bo'lib xizmat qilishi kerak. Hurmatli talabalar, endi mavzumiz nihoyatda keng. Mavzu bilan bog'liq ma'lumotlar ma'ruza matni sifatida, taqdimot materiallari sifatida, amaliy seminar mashg'ulotlari sifatida yoki video, audio zapslar sifatida modul tizimiga joylashtirilgan. Bemalol siz ulardan foydalanib, Navoiy asarlarini, ayniqsa Xamsa dostonlarini sharhli o'qish uchun tavsiyalar ishlab chiqilgan. Bular hammasi modul tizimiga joylashtirilgan. Ulardan bemalol tanishib, mavzu bilan bog'liq fikrlaringizni yanada kengaytirishingiz mumkin. Eng asosiy mavzular, e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan masalalar mana shulardan iborat. Savollaringiz bo'lsa marhamat, e'tiborlaringiz uchun